بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Bismillahi alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Savol. Ba'zi insonlardan hozir eshityapmiz deydilar. Bir insonga nasihat qilsa, birdaniga seni o'zi ilming bormi yo'qmi degan gapni ko'ndalang qilishadi. Va nima endi ilmi yo'q odam umuman dindan gapirmasligi kerakmi debdilar. Va ba'zilar bunga hujjat qilib Qur'onda 50-suraning 18-oyatini dalil qilyapti dedilar. Bu 50-suraning 18-oyatiga qarasak, ya'ni Qof surasining 18-oyati Alloh subhanahu va taoloning so'zi: "Mayalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Inson qanday so'zni so'zlasin, uni oldida hozir nozir bo'lib turgan yozib turgan farishtalar bor degan ma'nodagi oyatda nazarda tutyaptilar. Shuni hujjat qilib aytayotganki, mana har bir gaping yozilyapti, gapirma. Gapirsang ham ilming bo'lsagina gapir, deyilyapti. Avvalambor, men mana shu hozir savolda kelgan bir nuqtaga e'tiborlaringizni qaratib qo'yay. 50-suraning 18-oyati degan narsa. Ya'ni Qur'on suralarini nomlamasdan raqamlab tashlash. 50-surani 18-oyati deyish. Bu narsa yangi chiqqan ishlardan. Ya'ni surani nomini qo'yib, raqamini aytish. Shuni oqibatidan Qur'on suralarining nomi ko'pchilikka notanish bo'lib ketyapti. 5-sura 4-oyat, 6-sura 10-oyat deb xuddiki haligi Injil Tavrotda shunaqa suralarni raqamlab tashlashgan. Shunga o'xshab ketyapti bu uslub. Shuning uchun ham bu Qur'on suralarini nomi insonlarda unut bo'lib ketyapti. Shuning uchun ham mana bu ishni yig'ishtirish kerak. Hech kimga og'irlik joyi tushmaydi shu yerda 50-sura 10-oyat demasdan falon sura Qof surasi desa masalan. 18-oyat desa. Bu aslida o'sha suralarni insonlarga yanada tanishtirishga osonroq bo'ladi. Ikkinchidan maqsadga o'tsak endi. Ilmsiz odam gapirmaslik kerakmi? Deman oyat hujjat qilyaptilar. Nafaqat bu oyat, ilmsiz odam gapirmasligi haqida bundan-da ochiq oyatlar bor. Masalan, Alloh subhanahu va taolo oyatda aytadi: "La taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu laka al-mas'ula." Sen o'zing ilming bo'lmagan narsaga ergashma deydi. Ya'ni o'shani o'zingcha titkilab yurma, ilming yetmagan narsani. Albatta, quloq, ko'z, qalb bular hammasi mas'uldir deydi. So'raladi. Ya'ni ko'rib gapirdingmi? Eshitib gapirdingmi? Qalbing shu narsaga ilm hosil bo'lib, xotirjam bo'lib gapirdingmi yo'qmi? Yoki qo'yib yubordingmi o'zimizni qo'pol qilib aytganlarga og'iz keng gapni qo'yib yuboradi deydi-yu. Hech joydan eshitmagan bir ishonchli joydan yoki ishonchli bir narsadan o'qib ko'rmagan yoki ko'nglida o'zi xotirjam bo'ladigan darajada shunda ilmi hosil bo'lmagan shunchaki gapirib yuboryapti, hozir keyin gapdi. Ana shuni Alloh ogohlantiryapti, so'ralasan deyapti. Demak, mana qarang. Bilmasdan gapirish deganda ana shu narsa nazarda tutiladi. Ya'ni bilmasdan gapirish haqiqatan qaytarilgan. Alloh yana Qur'onda aytadi: وان تقولوا على الله ما لا تعلمون دين الله haqida bilmaydigan gaplarni gapirishlaringni Alloh sizlarga harom qildi degan. Haqiqatda bilmasdan gapirish katta gunoh. Lekin shu bilmaslik degan narsani biz aniqlab olishimiz kerak. Odamlar hozir boshqa narsalarni boshqa narsalarga bog'lab yuboradi. Ya'ni masalan qarang. Siz hozir bir benamozni namozga da'vat qilsangiz, sen o'zing olim bo'lib qolding, sen qayerdan bilasan deydi. Shu o'rinlimi endi? Ya'ni sizga shu savol bilan hozir siz namozga da'vat qilganingizga shu savolda sizga ko'ndiring qilib tashlashligi. Nima sen olim bo'lib qoldingmi namozga da'vat qiladigan deyish. Yoki bir odamga borib aroq ichib yotibdi.
ichma aroq desangiz, harom aroq desangiz, sizni nima sen olim bo'lib qoldingmi, aroq ichma deysan deydi. Zino qilma desangiz, nima sen olim bo'lib qoldingmi, zino qilma deb o'rgatasan deydi. Ya'ni shu o'rinlimi endi? Albatta bu o'rinsiz narsa. Nimaga? Chunki Alloh bilmagan narsani gapirma deyapti. Nima? Siz bilmaysizmi namoz farzligini? Bilasizmi? Albatta bilasiz namoz farzligini. Tamom gapiravering, bilaman men deng. Alloh Qur'onda aytgan deng. Rasul sollallohu alayhi vasallam hadisda aytgan deng. Aroq haromligini bilmaysizmi? Albatta bilasiz. Alloh Qur'onda aytgan deng. Rasul sollallohu alayhi vasallam hadisda aytgan deng. Harom deng. Bildim deng. Olim emasman, lekin aynan shu masalani bildim deysiz. Zino haromligini bilmaysizmi? Hamma biladi. Shuning uchun ham johillar ham ko'cha-ko'yda zino qilib yurmaydi. Men bekinib, pisinib, yoshim zino qiladi. Ya'ni qisqa qilib aytganda, shariatda fiqhda bir narsa bor. Al-ma'lum minad-din bid-darura degan narsa. Ya'ni shundoq ham o'z-o'zidan dinda bir ma'lum narsalar bor. Namoz, roza, zakot, haj degan narsalar. Yoki harom o'g'irlik harom, zino harom, birovning haqqini yeyish harom, odam o'ldirish harom degan narsalar. Ana bu narsalarga inson uni buyurishi yoki qaytarishi uchun olim bo'lishi shart emas. O'z-o'zidan dinda ma'lum bu narsalar. O'z-o'zidan buyurasiz, namoz o'qi, roza tut, zakot ber, haj qi, harom yema, ichma, qima harom ishdi. Bu narsalardan qaytarasiz. G'ibat harom, qima g'ibat deysiz masalan. Gap tashish harom, gap tashima deysiz. Ha, demak, mana bu narsalarga sizga hech kim olim bo'lsanggina shunday qilasan deyilmaydi. Balki Alloh subhanahu va taolo mana o'tgan ummatlarda ma'lumot qilgan munkar ishlar sodir bo'lganda, Allohning hududlari poymol bo'lganda qarab o'tiraveradigan odamlarni Alloh aytadiki, "Kan ulayatana hauna an munkarin fa'aluh" deydi. Ular o'rtalarida bir munkar ish sodir bo'lsa, bir-birini qaytarmas shundan degan. Shuning uchun halok qilardi Alloh ularni. Demak, bu qilish kerak bo'lgan narsa mana. Qaysi ishlarda bilmasang gapirma deyiladi, ijtihodiy masalalarda. Ya'ni ochiq bir dalilini bilmaysiz, ochiq bir dalil yo'q. Va unda masalan chigal masala, unda noaniq masala, ana shunaqa paytda ijtihodiy masalalarda endi hammani ishi masud deyiladi. Uni gapirma. Ijtihoding yetmaydimi, ilming yetmaydimi, uni gapirma deyiladi. Chigal masalalarda, aqida masalalarimi masalan, chuqur-chuqur masalalar yoki masalan taloq masalalarimi hamma ham bilavermaydi. Yoki masalan meros masalalarimi hamma ham uni ilmini bilavermaydi. Ana shunaqa paytlarda ilming yetmagan narsani o'zingizcha taxmin tavakkal qilib gapirma deyiladi. Aniq bir oyatdan, hadisdan yoki ijtihoddan kelib chiqsang, o'shandagina gapir deyiladi.